Assalomu alaykum, futbol ixlos mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Messi bilan nimalar sodir bo'lyapti? Bu safar hammasi jiddiyga o'xshaydi. Ma'lum bo'lishicha Messi Barselonaga so'rov jo'natgan klub 700 millionlik tovon puli haqida aytsa-da, hammasi chigalroq. Gap shundaki, Messida har yili 10-iyunda shartnomani bir tomonlama bekor qilish huquqi bo'lgan. Futbolchining yuristlari pandemiya tufayli mavsum cho'zilganini ro'kach qilib, o'sha punkt bo'yicha Messining tekinga ketishini ta'minlashga harakat qiladilar. Messining bu safarga jiddiyligi Bartomeu boshqaruviga qarshi norozilikdan boshlab 208 da avj oldi. Ronald Koeman bilan suhbat esa yanada qattiqlashtirdi. Ba'zi manbalarning aytishicha Koeman Messiga o'z manfaatlaringdan klubni ustun qo'yish payti keldi degan. Bir qaraganda to'g'ri gap, ammo bu murabbiy biroz noto'g'ri jumlalar ishlatgani yoki nojo'ya paytda aytilayotgani futbolchining jahlini chiqargan bo'lishi mumkin. Shuningdek, bu uchrashuv xabari ommaga chiqib ketgani ham Messiga yoqmagan. Hozir Barselonada navbatdan tashqari yig'ilish va bir qator xodimlar iste'foga chiqishni boshladilar. Messining olib qolish mumkin bo'lgan eng yaqin yo'l Bartomeuning iste'fo berishi bo'lib turibdi. Chunki Messining ketishi shundagan Bartomeuning iste'fosi bilan tugashini hamma tushunib turibdi. Ya'ni noroziliklar ko'payib, petitsiya 17 mingdan oshadigan bo'lsa, saylov kelasi yilga qolmaydi. Messining ketishi bu oqibatga olib kelishi aniq. Bu vaziyatda barcha harakatlar futbolchini saqlab qolishga qaratilishini taxmin qilsa bo'ladi. Bartomeu ketishi va Messining qolishi bu eng yaqin ehtimol. Aks holda Manchester City, PSG va Inter variantlari tilga olinmoqda. Pep bilan yana ishlash, Ronaldo bilan raqobat, Neymar bilan topishish, har bir variantning o'z jozibasi bor albatta. Eng qizig'i baribir Yohan Cruyffning bir paytlar hech qachon futbolchi klubdan muhimroq bo'lmasligi kerak degan iqtibosi. Vaqtincha bu shiorni ilingan joydan olib turamiz. Mundo Deportivo'ning tarqatgan xabariga ko'ra, Barselona hujumchisi Lionel Messining klubdan ketishiga qaror qilganiga yana bir sabab ma'lum bo'ldi. Xabarlarga ko'ra, jamoa yangi bosh murabbiy Ronald Koeman hujumchi Luis Suaresning klubdan ketishini talab qilgani argentinalik futbolchiga yoqmagan. Messi va Suares birinchi yillardan beri do'st hisoblanadi. Ular ko'pincha ta'tilni birgalikda o'z oilalari bilan birgalikda o'tkazishadi. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Yana bir manbaning xabar berishicha, Messi Angliya Premier Ligasi klubiga o'tishga qaror qilgan. Barselona hujumchisi Lionel Messi Manchester Cityga o'tishga qaror qildi deb yozadi jurnalist Marcelo Bachler o'zining Twitterdagi sahifasida. Manbaga ko'ra, Messi shaharliklar bosh murabbiy Jose Guardiola bilan muzokaralar o'tkazgan. Avvalo Barselona hujumchining klubdan ketishga qaror qilgan haqidagi ma'lumotni tasdiqlagandi. Ammo kataloniyaliklar Messi sotilmasligiga, uni qo'lga kiritishni istaydigan klub shartnomada belgilangan 700 million euro miqdordagi tovon pulini to'lashi kerakligini ta'kidlashmoqda. 33 yoshli argentinalik o'tgan mavsumda 44 o'yinda maydonga tushib, 31 ta gol va 26 assistni o'z hisobiga yozib qo'ygan. Uning Barselona bilan amaldagi shartnomasi 2021-yilgacha mo'jallangan. Kataloniya prezidenti Messi, seni hech qachon unutmaymiz. Kataloniya prezidenti Quim Torra Barselona hujumchisi Lionel Messining jamoani tark etishga qaror qilganiga o'z munosabatini bildirdi. Kataloniya har doim sening uying bo'lib qoladi. O'tgan vaqt davomida ajoyib futbol namoyish etib, bizga baxt keltirganing uchun katta rahmat. Bizga hayotimizni bir qancha kunlarda dunyoning eng yaxshi o'yinchisi va oliy janob sportchi bilan birga bo'lish nasib etdi. Biz seni hech qachon unutmaymiz deb yozdi Torra o'zining Twitterdagi sahifasida. Eslatib o'tamiz, 33 yoshli argentinalik futbolchi shartnomani bir tomonlama bekor qilish huquqidan foydalanib, jamoani tark etmoqchi. U o'z qarori haqida klub rahbariyatiga faks yubordi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.